Qadar Moskvaga tayyor bo'ldi, xudo xohlasa. Uzunligi 2 metr, 10 sig'adi. Profillarimiz to'rtga keyin profil ishlagan. Lagerlarga o'zini e'tibor beringlar, 5 lager ishlatganmiz. Bo'qoq, hamma российский сосна yog'ochlardan. Taxtamiz qalinligi xomniki 2,8 lira bo'ladi. Muammosi yo'q, hamma российский yog'ochlar qishin yozin turaveradi inshaalloh, xizmat ham qiladi. Lekin uch слой lak berilgan. O'zini e'tibor beringlar. Inshaalloh чётко chiqqan. Kaltalardan uchtadan bo'ladi. Shunaqa u sifatli darajalarda ustunligi ravishda bizga aloqaga chiqsa, chiroyli qilib qilib beramiz inshaalloh, чётко lab. Profillarga esa profillarimiz to'rtga keyin qalinligi 1,200 centida bo'lgan. Lagerlar ham uchtadan bo'lgan, hatto kaltalarda oldi orqasi laklangan, чётко chiqqan, xudo xohlasa. Haqiqiy xizmat qiladigan ustoz shular bo'ladi. Baquvvat, 10 kishi sig'adi, xotirjam, mazza qilib o'tirsa bo'ladi. Xatik holatda bitib chiqqan. Murojaat uchun 94 461 55 53. Qadrdonlar, ustunimizni ham chiroyli qilib, упаковка larni qilib tayyorlab qo'ydi. Inshaalloh yo'lga chiqib ketishga harakat. Bu kaltalari ko'rganinglar, laklar tip konkret qilib bo'lindi, ruchkalarni uradi. Inshaalloh mana xona. Xonamizda 85 ga uzunligi 2 metr bo'lgan. Hamma yoqlar baquvvat российский yog'ochlar bo'lgan. O'zini e'tibor bergan, chiroyli qilib ножка larni qoqqanmiz. Bular перчатка larni, kafel pafillarni chizmaslikka qoqilgan. Lagerlarni ko'rib turibsizlar. Orqa tomonlarda qotirilgan hammasini чётко lab mana konkret qilib hammasi shunaqa ножка lar qoqilgan. Xudo xohlasa xizmat ham qilaman, xonalar olib kelishdi, xudo xohlasa tayyor. Mashinamiz kelsa yuklaymiz. Andijonga chiqib ketgan bular. Har ikki komplektimiz ham tayyor bo'ldi. Xonani shunaqa упаковка qilib chiqazamiz. Ishqalamasligi, sezilmaslikka xudo xohlasa xizmat ham qiladi. Andijonga chiqib ketyapti inshaalloh. Заказ imiz ikki komplekt. Xudo xohlasa ikki komplektimiz ham yuklab bo'ldi. Boylanish jarayonida shunaqa xatak holati to'stiligi ravishda bizga aloqa chiqsa chiroyli qilib beramiz. Ko'rganingizlar, российский yog'ochli bo'lgan, profillar ham baquvvat, laklarga ham e'tibor beringlar, краска larga ham xudo xohlasa чётко chiqqan. Laklari ham oldidan qotirilgan bunikini, qolganlar hammasi orqa tomondan qotirilgan. Baquvvat chiqqan xudo xohlasa. Murojaat uchun 94 461 55 53.